xohlayotganimni, nimalarni xohlayotganimni yozaman. Xuddi shunaqa yozaman. Buni qachon yozaman? Aynan bitta narsa qilaman men. Kechqurun soat, mana bunga o'tar kechasi bo'ladi mana. Aynan 23:59. Yo'q, vaqtim yetmaydi mana. 23:10 boshlasam, yozgunimcha eslab 00:00 bo'ladi. Bir minut yozamiz-da. Men o'zimdan kelib chiqyapman, to'g'rimi? 1 minutda buni yozasiz. Uzoqqa 40 minut yetadi. 40 minutda men tez yozaman. Ko'pincha shunaqa holat yozaman men. Bilasizmi, nechinchi yildan beri boshlab yozganman shuni. Hozir ishonmasanglar kerak. 2016-yildan beri shu holat ketadi meni hayotimda. 2016-yildan beri men yozaman shuni. Har yangi yildanmi? Ha. Yangi yil yo'q narsa deb aytishadi-yu. Men unisiga ham qo'shilaman, bunisiga ham qo'shilaman. Yo'q o'zi, baraka topkurlar, yangi yil men nishonlash anaqa yangi yil bayrami deb aytganim yo'q, prosta eski, yil hisobi. Hozir kimlardir hayron bo'lsa kerak, yangi yil o'zi yo'q narsa nimalar deb aytib, bu deb yo'q. Meni xarakterim shunaqa. Men o'zimga o'zim отчет topshiraman. Shunchaki o'tib ketmayaptimi meni yilim? Shunchaki 1 yoshga katta bo'ldim-ku men. Yoshingizni yozib qo'ying mana bu yoqqa. Keyin men nima yozaman? Eng yomon xarakterimni yozaman. Men bitta narsa varroq olaman deb varroqchaga. Qarang, bu yo'q bo'ladigan varroqingiz bo'lsin sizni. Ya'ni kredit olmayman. Qarzim yo'q. Nima xarakteringiz bor sizni? Dangasamisiz? Uyquchiman deb. Zo'r gap, ichingiz qorami? Voy, men bir xil payt aytaman, sadoqat, cho'ti xayrligini tutib ketyapti. Hammada bor shunaqa, hammada bor. Bo'ladi. Ichganaqangiz bo'ladi. O'zingni bor, sadoqat deyman. To'xtab tur deyman. Sen undan ham zo'r bo'lasan. Sen ikkita qo'l, ikkita oyog'imda ham bor. To'xtab 5 minut oldim, 5 minut senga ham berdim. Men mashaq qilib g'ayrlik bo'ladi ichida. Ko'z bor narsa. Hamma narsani yozing. Sizni nima qiynadi 1 yil ichida? Dangasalingmi, uxlab qolaverasizmi? Mas'uliyatsizmisiz? Yozing. Mas'uliyatsiz bo'lmayman deb yozing. Dangasa bo'lmayman. Uxlab yotvermayman, g'aflat bossin. Tushunyapsizmi? Hammasini yozing. Mana yomon narsani yozing. Yomon, yaxshi emas. Hamma yomon xarakteringizni yozing. Qarzga botib ketganmisiz, kredit olasizmi, sizda odat bo'lib qolganmi, kreditingizni to'lab qaytib kredit olish, mashinangizni ko'p qurib olasizmi? Tushunyapsizmi? Hamma negativ mingizdagi narsa bir 20 ta bo'lar, 30 ta bo'lar, lekin yozing. Keyin nima qilasiz bu varonni? Shunda olasiz-da. Mana kirib kelguncha shunda yoqib oling. Yoqib tashlang. Dar 5 kun ko'rmayman. Yoqib tashlang. Bo'ldi. Bilmayman, men oldingi sadoqat bo'lganda sizlar bilan bunaqa gaplashtira olmasdim. Men o'zim shunaqa to'g'rilaganman. Bitta narsani aytayman, men rosa yomon xarakterim bor edi. Ikkita inson bilan bemalol gaplashib tura olmasdim. To'g'risi. Ikkita ayol bilan gaplashib tura olmasdim, gapiga yarasha javob topib bera olmasdim-da. Keyin onam rahmatli gaplari. Bitta mensimaydigan xildansan deb qo'yardi-da. Nimenga karildiysan, nimenga kirlasan, qaysi boyvachchani qizsan dedilar-da. San anaqaroq bo'l, sadoqat dedilar. Ya'ni hayot shunaqa qilib o'rganman, mana shiyomni so'rasdim, g'araga qatnashdim. Защитная reaksiya. O'shuning uchun ham to'ppa-to'g'ri. Men shu xarakterlarimni o'zgartirdim-da. Yomon xarakterimni yozaman-da. Yomon onaman, bolalarimni ko'p urvorman. Mana bolalar bo'ladi. Ko'p yomon so'zlar chiqib ketyapti. Bolalarimga qo'lim ketib qoladi. Bor asabimni bolalarimdan olaman. Qaynonamdan xafamisiz? O'sinizdan xafamisiz? Qo'shningizdan, eringizdan xafamisiz? Eringiz ichuradimi, uradimi sizni? Hamma narsani yozing, iltimos. Yozib tashlang. Va yo'qib tashlang, bo'ldi. Keyingi yil men bilaman, aniq bilaman mashinanichi, mana misol uchun 10 ta yozasizmi, 20 ta yozasizmi, aniq 5 tasi qoladi, bir 15 tasi yo'q bo'lib ketadi.
Manda bu bo'lyapti. Bu isbotlangan 2016-yildan beri yo 9 yil bo'lyapti. 9 yil, 7 yilmi? 9 yil, 9 yil. 10-yil bo'lyapti. Ishlab kelyapti. Chotki ishlab keladi bu narsa. Erishgan yutuqlaringizni ham yozib qo'ying endi. Erishgan yutuqlarim 25 ta. o'zimni erishgan yutuqlarim. Endi 25 ga yozasizmi deb o'yladik-da biz hozir. Sig'maydi. Eng asosiysini yoz deyapsiz-ku. Erishgan yutuqlaringiz. Eng asosiysimi? Ha. 2025-yil. Ha, men O'zingizni so'rayapman-da men. Tushunarli. Ya'ni 2024-yildan toki 2025-yilgacha yoki 2025-yilgacha. Xo'p, men nima bo'ldi? 20 ayol edimmi? Uy bekasi edimmi? Birinchi nima bo'ldi? Sayohatga borib keldim. Sayohat umrimda ko'rmagan, ota-bobom ko'rmagan dengizni ko'rib keldim. Sayohat borib keldim. Ikkinchisi, ishoning, pul yig'ishni o'rgandim. Pul yig'ishni o'rgandim. O'rgandim. Onam rahmatli bitta gaplari bo'lardi. Sadoqat yig'gandan emas, yegandan qo'rqin. To'g'rimi? To'g'ri. Yig'gandan emas, yegandan qo'rqin Sadoqat bir-bilan. Men yig'ishni o'rgandim, yig'ish bilmasdi-ku. Pul tushadi qo'limga yig'aman-da. Bir xil o'shani ishlataveradi. Sadoqat shu sizdan o'tadi kuni. O'zingga bor Sadoqat deyvadi, yig'ama o'sha pulni. Ishonmaysizmi? Endi qarang, uchinchisi, men adajonimga, qaynota adajonimga avtomashina sovg'a qildim. Biz ham qilamizlar hozir. Bu hayolimda yo'q edi-ku. Men bunda hayolimga burchiga keltirmadim, lekin bu meni orzularim edi-ku. Endi qarang, to'rtinchisi. Har doim aytdimki, Sadoqat eng kerakli inson edi. Bu dunyoda eng kerakli inson bo'lishingiz kerak. Eng yomon zahar nima edimi? Dunyodagi eng yomon zahar e'tiborsizlik. E'tiborsizlik odamni o'ldiradi. Buni-chi butun dunyo olimlari o'ylab topib bo'lishdi o'sha. O'ylab emas, anaqa ham qilib bo'lishdi o'sha. Isbotlab bo'lishdi. Eng yomon zahar bu e'tiborsizlik. E'tiborsiz bo'lsangiz, komandangizga e'tiborsiz bo'lasizmi? Mana hozir onaxonlarimiz bor, farzandlaringiz e'tiborsiz bo'lsa, undan ortiq zahar yo'q. Hammaga e'tibor kerak. İnsanlar 3 ta narsa kerak. Sog'liq, pul, e'tibor. Bu har kuni e'tibor, oddiy narsa. E'tiborsizlik. Men aytdimki, hammaga kerakli inson bo'ling. Mana shunga erishdim men. Hammaga kerakli. Bu maqtanish emas. Inson. Chunki hammaga kerakli inson bo'lishi o'zi bu juda ham katta baxt ekan. Sizdan kelib bir og'iz yordam so'rashadi, o'sha yordamni bera olishingiz o'zi katta baxt. Значит, u yuboryapti siz oldingizga. Kerak emas inson bo'lsangiz, ko'zdan yiroq, ko'ngildan yiroq, oyoq osti bo'lib ketaverasiz. Mana shu narsani yozinglar, hamma narsaga erishasizlar. Eng kerakli inson bo'ling. Eng kerakli. Odam emas, inson bo'ling. Shuni yozing. 26-yilga Yo'q, bu erishgan. Bitta ayol borlari, bugun orzu daftarini so'rayveradi. Nima qilasiz? Bering ko'chirib olaman deydi. Mana orzuyim ko'chirib, o'zingizni hayotingiz bor, o'zingizni ko'chirib oling o'shani. Ko'chirsani xuddi shunaqa, yo'q, aslo. Orzu yozayotganda etlaringiz jimillab ketishi kerak. Men hali ushalmagan orzuyimni yig'lardim. Daftarlarga ko'z yoshlarim tushardi. Agar siz yozayotganingizda orzu yig'lab yozsangiz o'sha orzu amalga oshadi. Siz butun vujudingiz bilan chaqirib olasiz uni. Shunchaki yozib qo'ymang. Yozishim kerak ustozlar aytgan, har xil orzu yozgin degan. Yozdim, qo'ydim, yozdim. Mana yozib olmadim. O'xshamayapti-ku. Qalban yozing uni. His qilib yozing, tasavvur qiling, shuni olib olganingizni. Bilmayman, qayerdan keldi, g'oyibdan keldimi mana shu. Va 5-inchisi, bu ham 2025-ga kirib ketyapti shundoq-ki. Mana shu yilga kirib ketyapti bu. Shu yildan boshlagan bo'ldim-ki, qarang. Bu 5-inchisi nima bo'ldi? Endi hozir nimadir qoyil qilishmi deman bu biznesda. Men nima qildim?
oilaviy borib sayohatga to'lov qildik. 23 fevral kuni mani hali komandaman bilmaydi. 23 fevral kuni 4 ta farzandim, xo'jayinim, 6 kishi o'zim. Sayohat Vyetnamga Phuket ketamiz. Bir haftaga. Tabriklaymiz. Kichkina bolalarim bir paytlar uyda yolg'iz qolganimni mukofotlaydi bu. Ularning kelajagi sayohat, oilaviy sayohat bo'ldi. Sayohat. Va o'zim mashina haydadim. Tushimni, ya'ni necha marta tush ko'rardim, chunki mashina haydayverardim-da tushimda. Necha yildan beri meni orzuyim edi mashina haydash edi. Mo'jizaviy bo'ldi-yu u ham. Men qaynatamlarga mashina sovg'a qildim, ertasi kuni xo'jayinim bilan o'sha ofisda yopib qo'ydim mashina. Hozir mashina minmayman. Boshida Adan yagacha so'kishdi. Hamma ko'chada. Boshida sog' bo'ling. Nasıl so'kishdi? Meni anaqa ham qilib o'tib ketishadi. Amalan endi 2009-yil yangi kelinlik paytimda qaynota adajonim meni Pravaga o'tgandi. Bir oylik kelinlik paytimda. Orzuyimni so'raganlar qaynatam. Orzuyingiz nima qizim? Pravaga o'qish. Qaynonam rahmatli bo'lsa qarshi bo'lganlar. Hali kelin bo'lib tushmasdan turib o'zini shartlarini aytib bo'ldi. Qaynatam shunchalik yo'l ochib bergan. Qaynatam o'qitgan Pravani ham o'zlari olib berganlar. Yezsadan o'tolmaganlar, sotib olib berganlar. Shu paytda aytganman, "Adajon, deganman, yangi kelinman, 17 yoshli kelinman. Adajon hali katta bo'lib pulim ko'payib ketsa, men sizga mashina sovg'a qilaman" degan. Qizim, tinchlik, xotirjamlik bo'lsin, shu pulga bo'lsin. Sizdan 3 ta o'g'lim bor, ular sovg'a qiladi degan joylari ham bo'lgan. Aylanib kelib, bash biznesga kelib, qaynota adajonga mashina sovg'a qildim. Sağ olun.